O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasida Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosining O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini kuzatish bo'yicha missiyasi rahbari Yohan Peter Trago Taylor boshchiligidagi kuzatuvchilar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Uchrashuvda Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosi missiyasi faoliyati, uning O'zbekistonda saylovni kuzatish bo'yicha Markaziy saylov komissiyasi bilan o'zaro hamkorligini tashkil etish masalalari xususida atroflicha fikr almashildi. Tadbirda ta'kidlanishicha, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining demokratik institutlar inson huquqlari bo'yicha byurosining saylovni kuzatish bo'yicha missiyasi tarkibiga asosiy guruh bilan birga 28 nafar uzoq muddatli kuzatuvchilar, shuningdek, ovoz berish kuni saylov uchastkalarida kuzatuvni amalga oshiradigan 250 nafar qisqa muddatli kuzatuvchilar kiritilgan. Uzoq muddatli kuzatuvchilarning mamlakatimizga 5 noyabrda kelishi rejalashtirilgan bo'lib, saylov o'tkunga qadar ular o'z faoliyatini yuritadilar. Qisqa muddatli kuzatuvchilar esa joriy yilning 2-dekabr 6 dekabrgacha yurtimizda bo'lishi ko'zda tutilmoqda. Sevara O'rinboyeva, Ilhom Mahkamov, O'zbekiston onlayn yoshlar informatsion dasturi uchun. Shuningdek, 2 noyabrdan mamlakatimizda rasmiy ravishda o'z faoliyatini boshlagan demokratik institutlar va inson huquqlari byurosi mahalliy va xorijiy ommaviy axborot vositalari vakillari uchun brifing tashkil etishdi. Unda qayd etilishicha, kuzatuv davomida missiya tegishli davlat tashkilotlari, siyosiy partiyalar, nomzodlar, fuqarolar jamiyati vakillari, ommaviy axborot vositalari va diplomatik tashkilotlar vakillari bilan uchrashadi. First, the mission, as you see, has been deployed in response to an official invitation from the authorities of the Republic of Uzbekistan. Missiyani elchi Peter Taylor brifingda so'zga chiqib, belgilangan vazifalar haqida ma'lumot berdi. Biz birinchi marta katta guruh bo'lib saylov jarayonlarini kuzatishga keldik. O'zbekistonga 1991-yildan beri 7-chi tashrifimizdir. Bizning asosiy vazifamiz saylovni qonuniy prinsiplar asosida ketishini kuzatishdir. 5 hafta davomida missiyamiz O'zbekistonning barcha hududlarida tadbirlar tashkil etadi. Saylov kuni kuzatuvchilar uchastkalarning ochilishini, ovoz berish jarayonini, byulletenlarni hisoblash va natijalarni taqdim qilish tadbirlarini kuzatishni rejalashtirmoqda.